1917-yilning 23 fevralda Rossiya imperiyasining poytaxti Petrogradda ayollar non va tinchlik shiori ostida namoyishga chiqdilar. Bu voqea fevral inqilobining boshlanishiga turtki bo'ldi va oradan 4 kun o'tgach podsho Nikolay II taxtdan voz kechdi. Movaqqi hukumati ayollarga saylov huquqini berishga majbur bo'ldi. Xalqaro xotin-qizlar kuni dastlab Xalqaro ishchi xotin-qizlar kuni deb atalgan. Har yili 8-martda nishonlanadi. Ayollar huquqlari va ozodligi uchun kurashda ayollarning birdamligini ifodalovchi kun sifatida paydo bo'lgan. 1945-yilda Birlashgan Millatlar Tashkiloti nizomida erkak va ayollar tengligi tamoyili tasdiqlovchi birinchi xalqaro hujjat bo'lgan. 1977-yildan boshlab Xalqaro ayollar kuni BMTning a'zo davlatlari tomonidan nishonlanib kelinadi. Aslida sotsialistlarning siyosiy harakati sifatida yuzaga kelgan bo'lsa-da, ushbu bayram ko'p mamlakatlarda madaniyatiga singib ketgan. Bu mamlakatlar asosan Sharqiy Yevropa, Rossiya va sobiq Sovet mamlakatlari hisoblanadi. Eng birinchi qayd etilgan xotin-qizlar kuni tadbiri ayollar kuni deb nomlangan bo'lib, 1909-yil 28 fevralda Nyu-York shahrida nishonlangan. Bu bayram Amerika Sotsialistik partiyasi faoli Tereza Markerning taklifi bilan tashkil etilgan. O'zbekistonda 8-mart bayrami 20-asr boshlarida asosan Sovet hukumati yillarida ommalashgan. 1920-yillarda bu sana hujum harakati bilan chambarchas bog'liq bo'lgan. Bu kampaniya doirasida ayollar eskilik sarqitiga qarshi kurashish, paranjini tashlash va ijtimoiy hayotda faol ishtirok etishga chaqirganlar. Bugungi kunda O'zbekistonda ushbu sana umumxalq bayrami va dam olish kuni sifatida nishonlanadi. Ayollar kuni belgilash birinchi marta 1911-yilning 19-martiga to'g'ri keladi. Shu kuni Avstriya, Daniya, Germaniya va Shveysariyada millionlab ayollar namoyishga chiqadi. O'sha yillari ayollar kuni ishchi va faolligini harakatlariga bog'liq bo'lgan. 1914-yil 8-mart sanasida Berlinda ayollar saylov huquqi uchun namoyishga yig'iladi. Mazkur namoyish ushbu sanada yuz bergan ilk haqiqiy miting edi. 70-yillarning boshlarida G'arbdagi ayollar ushbu sanada o'z haq-huquqlarini talab qilishda foydalanishga qaror qildi. Ular ijtimoiy siyosiy tenglikni talab qilish imkoniyatlarini uyushtirishni boshladi. 1977-yilda BMT boshqa xalqaro tashkilotlar bilan hamkorlikda 8-martni Xalqaro xotin-qizlar kuni deb e'lon qildi.